Mana, Dilashxon, 4 ta 5 maydalab maydalarkansiz. 4 ta 5 ta bay bo'lishi kerak ekan. Lekin 10 piyoladek suvni, iliqroq ichadigan suvingizni bunga solasiz. Mana, solasiz. Yana blender qilish kerak ekan. Qilib. Turib, O'g'lingiz yaxshimi? Qo'shib aralashtirasiz. Давление ngiz tushiravermas ekan. Aralashtirib, zanjabil qo'shasiz. Qurigan. Aralashtirasiz. Qachon keladi deb so'radi. Keyin dolchin jo'xorichasini solib, Tashqariga chiqib, biroz toza havoda aylanib keladi. Mayli, yuragingiz siqilayotgan bo'lsa, aylantirib kelaman. Solib, dimlab qo'yarkanmiz. Men uni o'zida eshitishni istayman. Nimani eshitishni istaysan, o'g'lim? Men onasini sevaman. Dimlab qo'ysak, 5 minut suzarkansiz. Opa, ololmadim. Lekin yana bir yo'l. Yo'li.